Assalomu alaykum turon yurt farzandlari. Navbatdagi jonli yayinni boshlayapmiz. Demak men Jahongir Muhammad. Yani bu hafta mana nima qatag'onlar haftasi deb nom olgan. Chunki mana 4-11 oktyabr oralig'ida o'sha Stalin rejimi davrida eng ko'p ziyolilar otilgan davr, shu davr shuning uchun ko'proq shu davrda ular eslanadi va holanki hamma vaqt eslanishi kerak aslida. Endi to'g'ri hozir faqat O'zbekistonda emas, boshqa qo'shni respublikalarda ham o'sha qatag'on qurbonlari eslanmoqda, ular reabilitatsiya qilinmoqda. To'g'risini aytish kerak. Yana O'zbekiston tanqidmi deyishingiz mumkin, ammo lekin O'zbekistonda bu narsa juda sust, nihoyatda sust. Aslida 1956-yilda Stalin davridagi o'sha qatag'on qurbonlari oqlangan. O'sha siyezda, ya'ni 20-siyezda bu masala ko'tarilgan va keyinchalik bu bir qancha qarorlar chiqqan. Ya'ni bunday olsangiz, siyosiy jihatdan Stalin davridagi qatag'on qurbonlari siyosiy jihatdan allaqachonlar oqlangan. Qolaversa undan keyin Gorbachev davrida ham yana bir qancha qarorlar chiqdi. O'zbekistonda o'zida o'sha Gorbachev davrida juda ko'p odamlar oqlandi va reabilitatsiya qilindi. Endi bu narsa bugunga kelib siyosatga aylanib qoldi-da. Bir qarasangiz 60-da, bir qarasangiz 70-da, bir qarasangiz 80-ta odamni oqladik. Mana komissiya tuzilgan, shular ishlayapti, unday bunday deyishadi. Bu mana shunday bir muhim narsani aslida o'sha siyosatga xizmat qildirishdir. Chunki qarang, buni prezidentning bitta farmoni bilan hal bo'ladigan narsa. O'sha farmonda aytiladi, masalan, o'zi Sovet davrining o'zida o'sha qatag'on qurbonlari oqlangan. Shunga qaramasdan biz ularni yana bir marta ko'rib chiqishni o'yladik, ammo lekin bunga ham ehtiyoj yo'q. Sababi bular o'sha siyosatning qurbonlari. Ha, ba'zilar aytishi mumkinki, ya u davrda odam o'ldirib tushgan, o'g'irlik qilib tushgan, boshqalar ham bor, biz ajratishimiz kerak deb. Buni uchun komissiya tuzib ishlash kerak emas. O'sha davrda 2 ya 3 statya, ya'ni modda bilan qamalgan. Bu siyosat yo'lidagilar 67, 65 shunaqangi moddalar bo'lgan siyosiy haligi qarashlari bilan qamalganlar. Tamam, prezident farmon qiladiki, mana shu moddalar bilan o'sha paytda qamalganlar. Bu troyka yo'l bilan qamalganmi, boshqa yo'l bilanmi, hammasi o'sha siyosiy moddalar bor. Karev davrida masalan 159 bo'lgandek. U davrda ham mana shunday siyosiy moddalar bor. Shular hammasi reabilitatsiya qilinsa deb bitta farmon chiqarish kerak bo'ldi. Hech kerak yo'q uni har kavla-kavla qilib qancha odamni ovora qilib mana bu odam ana unday edi, bu odam unday edi, falon edi, ishlayapmiz, katta tarixiy ishlar qilyapmiz degan gaplarni hech kerak yo'q. Qarang, bitta Qozog'iston hozir O'zbekistonga nisbatan 20 marta ko'p, 20 marta, ya'ni Qozog'iston aholisini va reabilitatsiya qilinganlar sonini hisoblab matematik yo'lga qo'ysangiz, 20 marta ko'p odam u yerda oqlangan. Qozog'istonda bizda nima uchun shunday qilinmaydi? Bitta farmon chiqarish kerak. Bo'ldi. Ha, undan keyin kimlardir aytishi mumkinki, mana Abduqodir Mo'minovga o'xshagan va boshqa faollarga o'sha davrda ham tavlamachilik, firibgarlik ayblari qo'yilgan bo'lishi mumkin-ku. Ya'ni faqat siyosiy nima emas, boshqa yo'llar bilan ham qamalgan bo'lishi mumkin deyishlari aniq. Ana endi unda bu komissiya sekin ishlab o'shalarni ichidan ajratib olsa bo'ladi. Ammo lekin
siyasi yo'l bilan qamalganlar asosan bitta ikkita modda bor. Hammasida birinchisi Fazla Xo'jayev dumi bo'lganlarmi yoki boshqa guruh turli tumanlarga doktorlar ishimi xorijga xoinlik qildi deganlarmi shularni hammasini bitta farmon bilan qilinadigan ish. Agar hozir ketishda 20 yilda ham tugamaydi. 20 yilda ham. Vaholanki ularni hammasi o'sha paytda olamdan o'tib ketgan juda barmoq bilan sanarlari qolgan bo'lsa, ular ham keyin olamdan o'tib ketdi. Bugun 2-chi jahon urushi qatnashchilari deyarli barmoq bilan sanarli. Ana endi o'sha o'lganlarni bolalari bugun qachon keksayib qoldi. Shunday ekan, hech bo'lmasa ularni bolalariga bir nima tegarki bir yorug'lik. Menimcha mana shuni bizi ziyolilarimiz boshqalar buni ko'tarib chiqishlari kerak. Bu birinchi masala. Ikkinchisi, endi siz bu yerda boya men Sarloxaga izoh bermadim. Sarloxa qatag'on va e'tirozlar deyilgan. U e'tirozlar degani hali suhbatimizning ikkinchi qismi. Shunday bir qaror qildim, menga keladigan e'tirozlar mana bu joyda xatosiz, ana bu joyda bundaysiz, ana bu yerda undaysiz deganlarni o'zim muhim topganlarimga javob berib boraman. O'sha nuqtai nazardan Sarloxaga e'tiroz deganman. Hozir birozdan keyin shulardan bittasiga, ikkitasiga javob beraman. Endi boyagi qatag'on masalasining ikkinchisi. Qarang. Sovet davrida qatag'onlar davom etdi, to'g'rimi? Endi hozir Rossiyada shu qatag'on qilgan odamlar hammasi ulug'lanyapti. Xuddi shu narsa O'zbekistonda ham bugun shunday. Eng Sovet davridan keyin eng ko'p qatag'on O'zbekistonda bo'ldi. Karimov davrida juda katta qatag'on 1 million odam qatag'on qilindi. 1 million undan ham ko'p. Ayni kelib Karimov ulug'lab o'tiribdi. Bu birinchidan, ikkinchidan Sovet davrida O'zbekistonda qatag'on qilinganlarni juda ko'plarining nomlari aytilmadi. Keyin mustaqil bo'lganimizdan keyin aytila boshladi. Sababi uzildida rahbarlarning bog'lanishi. Mana endi qarang, hozir kelib biz 30-chi yillarni hammasini gapiryapmiz. To 90-chi yilgacha gapirib kelyapmiz. 90-chi yildan buyog'iga hech gap yo'q, go'yoki qatag'on bo'lmagan. Vaholanki deputatlar o'ldirildi. Vaholanki qanchadan qancha faollar o'ldirildi, quvg'in qilindi, qiynoqlarga solindi. Nega bu aytilmaydi? Qiyman qatag'on deyildimi? Bir boshdan hammasi aytish kerak. Mirziyoyevning o'zini davridachi. O'zining davrida ham qatag'onlar davom etyapti. Shuning uchun ham bular hali mayda qilib ishni davom ettirayotgani sababi shu yerda. Agar birdan hammasi oqlansa, ular haqida ko'p narsalar chiqadi o'rtaga. Ularni sotganlar, xoinlar, boshqa hamma narsalar o'rtaga chiqadi-da, bularga ham qiyin bo'lib qoladi. Shuning uchun maydalab yurishibdi bu narsa. Endi ikkinchi masala deyapman. Bu taklif o'rnida bu birinchi taklifim bitta farmon bilan hammasini oqlab reabilitatsiya qilish edi. Umuman yilini belgilamaslik kerak. Qatag'on qurbonlari deyildimi? Tamom. Masalan deylik, Karimov davrida ham Mirziyoyev davridagilar ham kirishi mumkin bunga. Ana endi ikkinchi taklif. Qarang, mana shu Karimov shuncha zulm qilgani aytilyapti. Ilgari biz aytgandik, hamma bizni vatan xoini falon ko'rolmaysizlar, Karimov eng buyuk zot falon deylardi. Mana Mirziyoyevni o'zi o'sha davrdagi kamchiliklarni aytmasdan turolmaydi, doim aytadi. Bosh vazir bo'lib men hech narsa qilolmadim deb aytadi. Boshqa hokimlar ham hammasi aytadi, biz hech narsa qilolmadik. Demakki, shuncha zulmda hammasi bitta odamga bog'liq ekan. To'g'rimi? Shu bitta odamni Mirziyoyev
Tug'ilgan kunida bitta bayram qilib qo'ydi. Shaka hamma dam oladi. Qarang, soxta o'lgan kunida ham dam olish kuni qilingan. Nima keragi bor? Aytingqa, nima keragi bor? Nima uchun qilindi bu? Undan ko'ra o'sha 2-sentyabrni o'rniga 4-oktyabrni yo 5-oktyabrni qatag'onlar qurbonlarini eslash xotira kuni ularni o'sha qatag'onlarni eslaydigan kun qilsin. Ha deyishingiz mumkin, xotira 9-may bor-ku. U endi bevosita 2-jahon urushi bilan bog'liq. Ammo lekin bu rejim tomonidan qatag'on qilinganlar bu alohida. Qolaversa qatag'on qilinganlarga ana ularga 2-3 kun belgilasa ham, bir yilda bir necha marta eslaydigan bo'lsa ham bu kam. Shuning uchun o'sha Karimovning o'lgan kunini nishonlash kerak emas O'zbekiston xalqiga. Har yil borib Mirziyoyev o'sha yerda o'tirib olib duo o'qiydi. Undan ko'ra borsin, misol uchun Qodiriyni haykalini yoniga yoki boshqa qabristonlarga, bu ziyolarimiz ot tashlangan qabristonlarga o'sha kuni borib eslasin ularni. Ular ham shu mamlakatning gullari edilar. Shu mamlakatning kelajagini o'ylagan insonlar edilar. Bu shu meni taklifim. O'ylab ko'rish kerak bir ish. 2-sentyabr bu o'zbek xalqiga nisbatan haqorat. Bu diniy yo'l bilan ham, madaniy yo'l bilan ham haqorat bu. Chunki 27-avgustda o'lgan, 25-da o'lgan, 27-da informatsiya chiqib ketdi. Bu 2-da kelib uni o'lgan kunini nishonlash. Undan ko'ra o'sha katta mablag' shu yerda qancha mablag' sarflanadi, shu mablag'ni bu 4-oktyabrda o'sha Qodiriylar o'lgan kun deb nima qilib ana shu qabristonlarni obod qilishga yo'naltirish kerak. Va shundagina biz bir haqiqatga erishgan bo'lamiz. Bu meni qatag'onlar haqidagi fikrim edi. Ana endi menga doim har turli xatlar kelib turadi o'zimni faoliyatim bilan bog'liq. Kamchiliklarimni aytishadi. Ba'zilariga shunday qisqa qilib javob yozaman. Ba'zilari qoniqmas ekan. Xullas, ba'zilarni ko'rmay qolishim mumkin. Masalan, bir joyda o'tirganimda telefondan o'qisam, shu bilan u pastga tushib ketib qoladi. Xo'p, endi juda ko'p xat bo'lganligi uchun bu narsa hali e'tiborda turmaydi. Natijada keyin mendan xafa bo'lib qayta yozishadi. Bugun mana bu bitta Usmon Barotovning, bu kishi Moskvada yashaydilar. Bir yaqinda tarqatibdilar, shunday bir xat qilib bir necha yuz kishiga tarqatganlar. Shu nimani olgan odamlar javob bermayapsiz-ku, nega javob bermaysiz, tanqidni ko'tara olmaysizmi degan gaplar qilishyapti. Mayli, men javob beray. U kishi sarlohasini shunday qo'yganlar: tanqidni ko'tara olmaysiz ekan va salomga alik bermaysiz ekan, til va dil boshqa, debdilar. Soyadagi hukumat, ikkinchisi turklar emasmiz, turkiy tilda so'zlashuvchi xalqlarmiz, debdilar. Xo'p. Jahongir aka, bir jo'natgan xatimdan keyin ushbu videoni kommentlarini uchiribsiz. O'zingiz boshqalarni tanqid qilib, o'zingiz tanqidni ko'tara olmasligingizni ma'lum edi. Ammo bu darajagachiligini o'ylamagan edim, debdilar. Xo'p, endi bu u kishi bilmadim qanday izoh yozadilar, lekin menga elektron manzildan keladi izohlar. Ana boshqalarga ko'rinmaydi. U kishi iltimos, haligi nimaga yozing siz? Boya internet orqali shu videoni ostiga yozsangiz, unda albatta ko'rinadi, men uni uchirmayman, lekin ba'zan trollar hujumi bo'ladi. Ana shunday paytda yopib qo'yishimga to'g'ri keladi. Bu endi meni 100% huquqim,
biror joyda shuni yopmaysan degan qoida ham yo'q, boshqa ham yo'q. Endi men albatta o'zimni sahifamni o'zim himoya qilishim kerak. Bu birinchisi. Ikkinchisi, ilgari sizga jo'natgan 5 ta video chiqishlaringizga yozgan kommentlarimga javob qaytarish u yoqda tursin. Hattoki salomga alik ham olmadingiz. Madaniyat, urf-odat va etikaga rioya qilmaslik siz uchun o'ta noloyiq debdilar. Endi tanqidingiz yaxshi. Albatta, balki men ham kimgadir yozsam javob bermasa xafa bo'lishim mumkin, ammo lekin men doim mana shu yerda aytaman, uzr so'rayman. Juda ko'p xatlar keladi. Minglab, kuniga minglab. Bir kunda 1000dan ziyod xat keladi. Harakat qilaman ko'plariga javob berishga. Hech bo'lmasa bir satr qilib javob berishga harakat qilaman. Jumladan sizga ham shunga harakat qilganman. Bir va alaykum assalom falon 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 deb. Yoki dasturda shuni umumiy qilib aytaman. Boshqa holatlarda ham doim mana shu kelgan xatlarni umumlashtirib aytaman degan gap takrorlab turaman shu yerda. Chunki har biriga men uni kuniga 1000ta xatga javob beraversam, u bilan bo'lmaydi. Shunga qaramasdan kuniga bir 100ta atrofida, kamida 100tasiga javob yozaman. Xo'p. Shuning uchun u mayli endi madaniyat, urf-odat va etika deganlaringizga mayli, o'zingiz bilasiz. Uchinchisi, hafta muqaddam siz AQShda uyushtirgan piketdagi men sirtdan qatnashish haqimdagi xatim va siz oldin 1500ta odam qatnashishi keyin 624ga tushganligi haqida va piketda qatnashayotganlarning ro'yxatini esimda yo'q qayerdadir qo'yganingizni shuni menga ham jo'natishingizni iltimos qilib yozgan xatimga so'raganlaringizga siz javob bermay tadbirda qatnashish uchun registratsiyani jo'natdingiz. Endi to'g'ri mana telefonda edim men. Siz so'radingiz qayerdan men qo'shilsam bo'ladi deb. Men o'sha imzolar turgan sahifani linkini sizga jo'natdim. Endi tushuntirib yozib o'tirmagan bo'lsam ham siz aqlli odamsiz, o'zingiz uni bilib olishingiz kerak edi, o'sha yerda bor. Ilgari 1500 deganim biz bir necha joyda imzo to'pladik. Ammo bitta ko'p bo'lgan link o'sha sizga yuborilgan link edi. U yerda 700ga yaqin imzo edi. O'sha yerga bemalol o'zingizni qo'shishingiz mumkin edi. Unga men sizni qo'sha olmayman. Siz o'zingiz u yerga qo'shilib registratsiya bo'lib nima qilishingiz mumkin edi-da, shuning uchun endi bu yerdan meni ayblashingizga bilmadim. Ya'ni men deyapsiz, AQShdan kelsam, siz DASHdan keldingiz. Ajabo, borgan sari meni hayron qilyapsiz. Til bilan dil borgan sari ajratilyapti debsiz. Ya unday emas, masalan, har kun siz bilan xat yozib, xat olishib o'tirishga imkonim yo'q, ammo lekin takliflar yozsangiz, boshqa bo'lsa, bu nima? Masalan, mana bu yerda yana aytgansizki, ilgari ham ko'p yozdingiz shu masalani, ammo lekin men shu masalani bu yerda ko'p javob berdim. Mana ko'rsatuvlarimda javob bergan masalalarimga yana boshqatdan o'tirib javob bermayman-da. Masalan, aytasizki, siz yo'q, biz turkiylarmiz, turk emasmiz deysiz. Yoki turkiy tillimiz deysiz. Yo'q. Biz aslida turkmiz. Turkiylar degan bir millat yo'q. Turk millati bor. Ana shu turk millatini bosh bo'g'inimiz. Amir Temur aytgandek, biz kim mulki Turon, amiri Turkistonmiz, biz kim millatlarning eng qadimi turkning bosh bo'g'inimiz deyapti. Demayapti turkiylarning deb. U keyingi mana 5-6 yil, 10 yil ichida paydo bo'ldi bu turkiylar degan gap. Bitta turkning bo'g'inlari bor. Buni siz istaysizmi, men istaymanmi? Men istamaymanmi, yo siz istamaysizmi? Bu fakt bu. Bu tarix bu. Bu til bu. Bu madaniyat bu. Bu millat bu. Mana qarang, aytishadiki, Samarqandda deydi, Eronlar bor deydi. Lekin Eroni degan millat yo'q. Hech qayerda Eroni degan millat yo'q.
Ha, Erondan kelgan deb aytilgan, ammo lekin ularni yarmidan ko'pi Erondan kelmagan. Azaldan shu yerda yashagan. Erondan kelganlar ham ikkiga bo'lingan. Ko'pchiligi Eron turklari. Hozir Eronda 3dan 1i turklar. Qarib yarmiga yaqinlashyapti. Ya'ni u turklarning ichida o'zbegi ham bor Eronda. Turkmani ham bor, Qozog'i ham bor, Qirg'izi ham bor, boshqalari ham bor. Turkning hamma bug'unlaridan bor Eronda. Ammo lekin tarixda Samarqandning o'zi bir necha marta Eronni tasavvurida, ya'ni qolasida bo'lgan, yana chiqqan boshqasiga o'tgan, bir necha marta o'tgan bu. Masalan, eng ko'p kelgan Erondan kelganlar nimasi 1500-yillarda, 1530-yillarda Nodir shoh Samarqandni bosib olgan. Nodir shoh o'zi turk. Turkiy davlat bo'lgan Eronda. Va Samarqandda turklardan eronlik turklarni qo'yib ketgan. Hokimlikka, boshqasiga, boshqasi. Said mahalla deydi Samarqandning markazida. Saidlar shu yerga olib kelgan, mana kelinglar mana shu yerda yashanglar deb. Undan keyin Shoh Ismoil paytida Boburni nimasi bilan yana katta bir guruh kelgan. Mana shuna qilib, ana endi ko'rasiz, biz bugun uni ajratib tashayapmiz. Bu Eronni, ana bu arab bor, shunaqa O'zbekistonda ham arabxona deydi. Bor shunaqa joylar, Samarqandda ham bor. Bu turkman, bu anavi, bu manavi, bu manavi dedikmi? Hech qachon biz bir siyosiy millat yoki umuman bir millatga aylana olmaymiz. Vaholanki biz o'zimizni asl millatimiz turk. Shunga qaytishimiz kerak. Asl Navoiy ham turkni yakkalam qildim deb yozgan. O'zbekni yakkalam qildim demagan, turkni yakkalam qildim degan. Lekin o'zbek ham o'sha turkning bir bo'g'ini va katta bo'g'ini. Bugun ham juda katta bo'g'ini. Qachonki biz mana shuni idrok qila olmas ekanmiz, hali beri oldinga siljishimiz juda qiyin. Inson birinchi galda o'zligini, kimligini idrok qila bilish kerak. Ana shundagina hammasi o'z yo'liga tushib ketadi. Mana bu kirish qismi edi. Xo'sh, endi savollarni olamiz. E'tirozlar bo'lsa, bemalol yozib turinglar. Mana shu dasturlarda mana shunday hozir Usmon Baratovga javob berganimdek javob beraman. Darvoqa bu kishi yana bitta narsani yozgandilar menga. Men bu yerda soya hukumatı tuzish haqida ham gapirgan edim. U kishi siz noto'g'ri gapirdingiz. Biz 90-yillarda ham soya hukumatı tuzganmiz. Sizlar ham keyin ham biz sizlarga taklif qildik, qo'shilmadingiz degan gaplarni aytganlar. Albatta 90-yillarda biz ham 94-yilda biz ham tuzganmiz. Turkiyada soya hukumat tuzganmiz. Bu kishi Moskva tuzganlar. Lekin men uni aytmadim. Men aytdim, bugungi yoshlar tuzinglar deyapman. Bugun mening ham haqqim yo'q. Bugun ular tuzadigan soya hukumatda qatnashishga mening haqqim, huquqim yo'q. Chunki men Amerika fuqarosiman. Bu Baratovning ham haqlari yo'q. U kishi ham Rossiya fuqarosi. Ya'ni u yerda o'tirib, masalan, men bu yerda o'tirib, hozir O'zbekistonning soyadagi hukumatini falon vazirman deydigan bo'lsam, bu mantiqqa ham hech narsaga to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun ham men o'shanda yana bir eshitib ko'ring, Usmon aka, hali men yoshlarga murojaat qilganman. Bugungi yoshlarga, chet elda o'qiyotgan yoshlarga, bular tuzsilar degan narsani aytdim. Xo'sh. Hammaga va alaykum assalom. Mana savollar ancha bo'libdi. Faqat savol qismlariga o'taylik. Birlik 35 yilligiga tayyorgarlikni boshladik debdilar. Juda ham yaxshi, albatta endi mana shu birlik xalqaro harakati O'zbekiston tarixida juda katta o'rni bor. O'sha 80-yillar oxiri
aynısı Uzbek tilini devlet tili makamı derecesi kurtarışta katta yine uğrunu var. 35 yıllığını birlikçiler elbette nişanlasalar yakışı buladı. Bize mehman sıfatta katlaşışımız mümkün. Çünkü ben birlikke hiç kaçan azabı görüm yok. Bir müddet İrk Partiyası gazı bugünman. Ama lakin birlikçiler bilen daim birge bugünman. Gel şimdi. Hiç bir ortası beni bizden emas deyip ait olmaydı. Daim birge bugünmiz. Hop, Yunus Emre Langer. Uzbekistan'da hemen işhane hususuylaşıp geti yaptı. Bunun ziyanı var mı dediler. Şimdi bilesin mi? Aslında hususuylaştırış cüdeyim yakışı. Bu bizim şu taraf doğrumuz. Hususuylaştırış tarafdorimiz. Lekin, bitta katta lekini bor. Avvalo bir qonunlar ishlaydigan jamiyatni yaratish kerak. Ana undan keyin xususiylashtirish, tezlashtirib yuborsangiz bo'ladi. Hozirgi sharoitda unday emas, hozirgi sharoitda puli bor sotib olyapti. Tanish bilishi bor sotib olyapti. Boyaga amirlik kamasini o'zining odamlariga sotyapti. Mana shu tomoni yomon. Ertaga amirlikning oligarxlari paydo bo'ladi. Bir qancha har bir viloyatda 2-3 tadan oligarxlar, boylar ana shular amirlik uchun hammani ishlataveradilar. Shuning uchun ham xususiylashtirishni birdan oldin ozgina bir nima qilish kerak. Qonunlarni ishlaydigan qilish kerak. Bu masa hozir endi o'zi allaqachon hamma narsa o'tib ketib bo'ldi amirlikning qo'liga. Yani ularının karındaş uruklarını koyuyor. Cangirek'e yakışmışız. Samandar Kokov'un nima üçün aklama yaptı. Nima tusuklik var rahmat. Yani bilesin bana şu tanıklı siyasetçilerden hali bunda aklengeni yok. Misal cuma Dilmurat Said. Kança cöylerge yazadı. Nima qiladi, boradi, sudga berdi, oliy sudga bordi, bosh aqildi yo'q. Chunki Mirziyoyev taniqli siyosatchilardan qo'rqadi. Bular yana maydonga chiqsa, o'sha gap bo'ladi. Bilasizmi? Mirziyoyev birinchi nutqlarida 16 yilda birinchi nimada gapirganida sessiyada qo'shma sessiyada gapirganda nima dedi? Mana shu zalda 90-chi yillardan nimalar bo'lmagan edi degan gapni aytib ketdi-da. Xuddi mana Putin ikki Germaniya o'rtasidagi devor yiqilayotganda shokka tushib qolganda qo'rqib. Shu shok unda hozirgacha ham keyin ham saqlanib qolgan juda ko'p suhbatlarda istasa istamasa o'shanga ketib qoladi. Xuddi shunday bu ham Mirziyoyev qo'rqadi. Bo'lmasa Samandar Qo'qonov mana qarib qoldi, bas kasal. Shu odam insult bo'lib, ancha vaqt kasal bo'lib yotdi. Nimaga? Oqlamaydi. Mana sizga qatag'on qurboni. Qatag'on qurbonlarni oqlayapmiz, buyuk ish qilyapmiz. Yashasin prezidentimiz, hurmatli muhtaram prezidentimiz dedi. Mana nimaga oqlamaydi? Nega Murod Jo'rayev rehabilitatsiya qilinmaydi? Nega Toyiba To'laganova rehabilitatsiya qilinmaydi? Nega Shohruh Ro'zimurodov rehabilitatsiya qilinmaydi? Nega O'zbekiston mustaqilligini e'lon qilgan bu odamlar va ulardan mana Nasrullah Saidovga o'xshaganlari O'zbekistonga bora olmaydi? Mustaqillik deklaratsiyasini e'lon qilgan odamlar. Yana biz nima tanqid qilasiz? Buncha deyishadi-da. Nohaqlik-da bu. Bayi aytilayotgan so'zga to'g'ri kelmaydi. Agar aytilayotgan so'z bilan qilinayotgan ish to'g'ri bo'lsa edi, nega buni gapirib o'tirishga hech hojat yo'q edi? Xo'p, Ro'zmat Karev Meksikadan kelganlar Kanadaga o'tib ketyaptilar yashirin yo'llar bilan. Shunga nima deysiz debdilar. Endi bunga men bir narsa deya olmayman. Qanday o'tib ketishyapti boshqa ammo lekin Amerikada hozir katta muammo boshlandi bu migrantlar masalasida ayniqsa Nyu-Yorkda to'lib ketgan juda ham bular idora qila olmayapti mehmonxonalar eng yaxshi mehmonxonalar shularga bergan deb hozir hukumatda ham u yerda olib borib kelishyapti
katta muammoga aylandi Amerikada hozir bu masala. Endi balki kim biladi nima bo'ladi, har holda Kanadaga o'tib ketayotgan bo'lsa, Kanadada ham ancha bu masala qattiq lekin. Xullas, endi odamlar non qidirib har yoqlarga ketyapti-da. George Washington chaquvlarni tashkil qilganlarni ro'y-ros ismi shariflari to'g'risida bilganlaringizni gapiring. Endi u paytdagi chaquvlarni oshkor qilingani yo'qda gaplar yuritdi o'rtada. Misol uchun G'afur G'ulom yoki Hamid Olimjon falonchini sotgan, uni sotgan deb yozilgan maqolalar bor, boshqalar bor. Hattoki ba'zilarini sudning nimalari ham bor, hujjatlari. Lekin umuman shu narsalar ochilmadi-da bugungacha, yopiq ushlab kelindi. Vaholanki bu narsalar 56-yilda, 1956-yildayoq ochilgan. Mustaqillik yillarida ham ochiq edi. Mana shu qodiriylarni mana kirib tarixini, boshqalarini o'rganib chiqishdi o'sha paytda. Qo'lyozmalarni olib chiqishdi, boshqa bo'ldi. Ammo lekin kimlardir qarshilik qiladi. Masalan, deylik Hamid Olimjonning o'g'li uzoq yillar Oliy Sovetni generali edi. Ya'ni Oliy Sovet apparatini boshlig'i edi. Yoki G'afur G'ulomning kuyovi uzoq yillar mudofaa vaziri edi. Boshqa endi mana shunaqangi turli tuman sabablari bor-da. Shu Karimov davridagi qatag'onlar ham ochilmay qolayotgani bugungi hokimiyat tepasidagilar o'shani ishtirokchilar. Bu hokimiyat tepasidagilari otalari oldingi qatag'onlarni ishtirokchilari, ya'ni sotqinlar yoki ushlab beruvchilar. Masalan, deylik, Sovet ittifoqi quladi. Polsha, Chexoslovakiya, bular hammasi o'sha paytda o'zidayoq butun arxivlarni ochdi. Sotqinlarni hammasini nomma-nom hammasi o'rtaga chiqdi. Iqror bo'lgani iqror bo'ldi, kechirim so'ragani kechirim so'radi, qamoqqa ketgan qamoqqa ketdi. Ana undan keyin toza jamiyat boshlandi-da. Bizda unaqangi yo'q. Bizda ham masalan Shimoliy Sovetda ichida ham qancha sotqinlar bor edi. Bor edi. Masalan Marat Zohid deb degan deputat. Ammo lekin juda ko'p odamga yomonlik qildi. Odamlar ustidan yozib berdi, boshqa qilib, shunaqa qilib ko'p odamlarni xonavayron bo'lishiga sabab bo'lgan shu. Yoki mana Namoz Sadullayev degan deputat ham yozib bergan biz ustimizdan, boshqalarning ustidan. Shunga o'xshagan ko'p shu paytda bor, arxivlarni ochish kerak, ko'tarish kerak, shunda hammasi ma'lum bo'ladi. Lekin chaquvlarni tashkil qilganlar administratsiya deymiz-ku bugun. O'sha paytda ham shu bo'lgan. Usmon Yusuf paytdan topshiriq berilgan. Moskvadan o'zi topshiriq berilgan. Bor endi hujjatlar bu, og'zaki gap emas. Masalan, O'zbekiston shuncha foiz 1400-1500 mana bu sohadan shunday teringlar, qaminglar bular degan topshiriqlar bo'lgan. Ya'ni qanday raqamlarni aniqlashgan. Deylik, bitta guruhni bo'yniga qo'ygan. Ha, bu guruh go'yoki Germaniya bilan aloqasi bor. Qancha odaming bor sen guruhingda desa 5000 misol uchun. Qanchasi O'zbekistondan 1000tasi topinglar degan. Yoki vrachlar masalasida ham keyinchalik shunday bo'lgan. Undan oldin boshqa yoki haligi buxarinchilar masalasida ham shunaqa bo'lib tepadan topshiriq bo'lgan, bular top bergan. Millatchilar haqida ham xuddi shunday. Millatchilar topinglar degan. Shu bilan kim bir joyda millatim degan so'z ishlatib yuborgan bo'lsa ham ketdi. O'sha mana Usmon Yusufni otam deydi hamma. Lekin shular tepasida turgan. Xo'p. Alibek Begboyev O'zbekistonning hozirgi kuniga kelishiga Sharof Rashidovni aybi bormi? Arman mafiyalari haqida aytib bering, debdilar. Endi Rashidovni
juda ulug'lashadi, yaxshi tomonlari ham bor, yomon tomonlari ham bor. O'zbekiston ancha muncha ruslashganida Rashidovni qo'shtirmoqda xizmatlari bor. Ya'ni endi aytishadi, o'sha davrda endi boshqa odam bo'lsa ham shu ishni qilar dedi. To'g'ri, boshqa odam bo'lsa boshqa odamni ham gapirardik. Shuning uchun Rashidovni ham yaxshi tomonini ham aytish kerak, yomon tomonini ham aytish kerak. Nima bo'lganda ham Rashidov o'sha Moskvaga sodiq xizmat qilgan odam. Chin yurakdan sodiq xizmat qilgan, ammo O'zbekistonda ham unutmagan. O'zbekistonga ham ana shu sodiq xizmati tufayli bir narsalar olishga, bir narsalar qilishga uringan. Ammo paxta qulligi o'sha paytda avjiga chiqdi. Eng avjiga chiqqan o'sha paxta qulligi va qo'shib yozish, poraxo'rlik, korrupsiya. Bugun endi odamlar o'sha qamalgan o'sha paytda rahbarlar, boshqalarni hammasini oqlab qahramon qilamiz dedilar, lekin korrupsiya juda o'sha paytda avjiga chiqib ketgan edi. Karimov o'sha rejimni davom ettirdi. O'sha davrda rejimni hech narsa o'zgarmasdan davom ettirdi. U rejim cho'kib kelyapti. Mana bugun Mirziyoyev ham davom ettiryapti, cho'kib ketyapti. Ya'ni sovet davridagi Rashidov bilan mustaqillik davridagi Mirziyoyevning farqi yo'q. Gap shunda. Matbuotga qarasangiz, buyoqqa qarasangiz ko'p ish qildi deydi. Qurilishlar qildi deydi. O'sha paytda ham qurilishlar korrupsiya edi. Hozir ham qurilishlar korrupsiya, xuddi shunday. Ya'ni Alixo'ja va Alixo'ja. Xo'sh. Jahongir og'a, senje Turkmaniston, Ozarbayjon, Qozog'iston, Qirg'iziston Rossiyadan bog'imsiz siyosatdami yoki bog'imsiz siyosat uchun mujadala ediyormi? Alloh sendan rozi bo'lsin, sog' bo'l debdilar. Tashakkur ederim. Asad Ne'mat o'g'li. Endi Turkmaniston, Ozarbayjon, Qozog'iston, Qirg'iziston bular hali ham Rossiyaga qaram. Mana hozir Mirziyoyev bu g'arbga yurish qilgandan keyin hozir Rossiyada. Turkmanistonga ketdi, u yerdan Moskvaga va 12-da MDHni yig'ilishi bo'ladi. Bu yerda ham bir qanaqadir qarorlar olinadi deyilyapti, lekin mustaqillikka harakat qiladi, sababi nima Natalya Varley degan bir aktrisa bor. U Kavkaz asirasi filmida chiqqan. Go'zal edi. Hozir 76 yoshga kiribdi. Shu Toshkentga borib kelibdi festivalda. Intervyusini men ko'rdim. Bu kun o'zini jasoratli jurnalisti Ilyos Safarov qo'ygan ekan, shuni olib eshitib ko'rdim. Shu aytayapti-da, hali bu respublikalarning rahbarlarini tsaryoklar debdi, ya'ni podshochalar. Bu podshochalar biz SSR bo'lishga yo'l bermaydi deganda jon bor shuning gapida. Haqiqatan ham endi bular o'sha taxtning nimasini oldida, haligi shirasini. Uni harakat qiladi saqlab qolishga. Bu ya'ni bizning mustaqilligimiz emas, bizning mustaqilligimizni berib bo'lsa ham taxtni saqlab qolishga harakat qiladi. Shu nuqtai nazardan bular chegara nuqtai nazaridan, prezidentlik nuqtai nazaridan mustaqil bo'lib turishi mumkin, ammo lekin iqtisodiy jihatdan qaramligicha qolaveradi. Sababi o'sha bu Soljenitsinning aytgan gapini haqiqatga chiqishi va aytgan ediki, bu respublikalarni hammasini tashlab yuboraylik, keyin iqtisodiy jihatdan qaram qilib olaylik. Hozir shunday bo'ldi. Iqtisodiy jihatdan kimga qaramang? Nega Rossiyani tanqid qilasan? Hamma odam o'sha yerdan non yeyapti-ku deydi. Odamlarimiz o'sha yerda ishlayapti-ku deydi. Sovet davrida bunday emas edi. Sovet davrida teskarisi edi. Ruslar kelib O'zbekistonda ishlab pul topar edi. Bugun mana teskariga aylandi. Buni ham siyosat qilishyapti. Agar Rossiyadan hozir biz
ayrılıp kaladigan bo'lsak, buncha odamga qayerdan non topamiz deydi. Ko'rdingizmi bu oson emas endi hozir to'la mustaqil bo'lib ketish. Buning uchun kuchli siyosiy iroda kerak. Bunaqa iroda hali O'rta Osiyo respublikalarining rahbarlarida hali yo'q. Hech birida yo'q. Kelgusida balki bo'lar. Buning uchun shu hech bo'lmaganda hozir bular o'sha Türk birliğiga ozgina yo'l berib borsalar ham kelgusida balki yangi chiqqan rahbarlar to'la mustaqillikka erishishlari mumkin. Endi to'g'ri balki bu dunyo ko'p o'zgarishlar ham bo'ladi. Masalan, deylik, Rossiyaning o'zida parchalanib ketish hollari bo'lishi mumkin. Putindan keyin yoki boshqa masalalar bo'lishi mumkin. O'shanda mustaqillikni to'la qilib olish kerak. Yeltsinni davrida mumkin edi. Yeltsinni davrida O'zbekiston to'la mustaqil bo'lishi mumkin edi. To 1999-yilgacha hamma tomonni o'zimiz mustaqil bo'lishimiz mumkin edi. Ammo lekin Karimov shuni qilmadi. Vaholanki Yeltsin hattoki Chechenistonga mustaqil bo'lsin deb imzo chekkan. Ko'rasizmi qanaqa edi. Bugun Karimovni gapirsak, ba'zilar nega gapirasan deydi. O'sha davrda butun KGBni hammasini haqiqiy vatanparvarlardan, ichki ishlarda haqiqiy vatanparvarlardan qilib, iqtisodda hammasini mustaqil qilib olish mumkin edi. Ana endi yana o'shanaqangi payt keladi, o'shanda bo'ladi-da bu narsa. Xo'sh Maqsad Yaxshiyev. Nimaga bizlarni ma'rifatparvar ziyollarimizni vahshiylarcha qatag'on qilgan, yurtimizga bostirib kirgan bosqinchi rus propagandasiga yopishib qolyapti ma'muriyat? Endi faqat bizni, ya'ni o'zbekistonlik ziyollarni qatag'on qildi desak bu noto'g'ri bo'ladi. Umuman SSSR bo'yicha qatag'on bo'lgan. Butun SSR bo'yicha bo'lgan. Bizda lekin hamma bir-biridan qasdan olgan. Biz ijodkorlar orasida boshqada mana hozir ham bor. Ko'rasizki, bir og'iz bir joyda tanqid qilib qo'ysangiz, bittasini nomini aytib qo'ysangiz bo'ldi. Umrbod dushman sizga sahifalari ochib, siz haqingizda bir nimalar yozgan yoki birorta iltimosini bajarmagan bo'lsangiz bo'ldi. Dushman. Yoki birortasidan iste'dodingiz baland bo'lsa bo'ldi siz oyog'ingizdan tortish. Shu bizda eng yaxshilarni yozib berib yo'qotishganda yaxshilarni, eng zo'rlarni, yomonlari qolgan. Endi bosqinchi rus propagandasiga yopishib qolyapti deganingiz Karimov davrida ham, hozir ham O'zbekiston o'sha Rossiyani ideologiya Yani mafkura doirasida. Osongina chiqish mumkin. Ammo qarang. Bitta rus qaysi bir institutda ishlar ekan, oddiygina bir urus. Bir joyda aytibdiki, bu deb O'zbekistonda ba'zi millatchilar Rossiyaga qarshi gapirib turadi debdi. Ana endi shuni O'zbek matbuoti hammasi ko'chirib olib, maqolalar qilib yozyaptiki, go'yoki bunday qarasangiz, aslida bu ochiq informatsion bir narsa deb o'ylaysiz. Lekin chuqurroq qarasangiz, tipalar rahbarlar qo'rqityapti o'zimizni matbuot. Mana ko'ryapsizmi? Ruslarda norozilik bor. Biz ruslarga qarshi gapirmaylik. Degan narsa bor bugun. Buni o'zimiznikilar qilyapti. O'zimizni o'zbek matbuotda ishlayotgan rus parastlar qilyapti. Ha gapirsa bir joyda, bir universitetda bitta joyida gapirsa gapiribdi. Nega endi o'zbek matbuotini sallohalarga olib chiqib, hamma yoqda hali qilib propaganda qilib, rahbarlarni oyog'ini qaltiratib qo'rqitadi? O'zimiz, mana shu o'zimizda, chunki rus parastlar juda ko'p.
Yani asıl mahiyatı düşünmezden şu ularının mafkurası gel uynap geçişeri. Ya ki bizneslerden kopunu uşağıda ildizini uşağıya bağlap koyuşken. Az irkin man degen Uzbek matbuatını irkin man degenler var ki şunları şimdi bir karayın ama ildizi uşağıya var takaladı. Moskva'ya var takaladı. 100 yıl içinde cüdeku beygünah İnsanlar katakan kıldı. 10% hem oklanmadı. Cüde köp çelkeşlikler var. Azad Yakubov. Topa doğru. Deyip ki bitti farman bile oklaş gerek. 20. siz KPSS Merkezi Komiteti karar çıkarken. KPSS 20. siz'den ki Merkezi Komiteti karar çıkarken. Hruşov dekladı bu işe. Bunlar da oklagen ki 67. yılda. Bundan ki yani niçin Mart'ta bunlar oklandı. Nemeden korkadı? Nemeden korkadı bugün Uzbek hükümet? Bitti farman çıkar. Hemesi oklandı, hemesi rehabilitasyon kılın dedi. Tamam. Olan Gülistan. Bundan siyaset yasa götürüştü de şunu dedi. Allamjonov nima uchun davlat ishidan ketib, keyin yana qaytib keldi, debdilar. Endi u podshoning qizi bilan do'st, shuning uchun-da. Siz ham podshoning qizi bilan do'st bo'lsangiz, qaytib-qaytib kelaverasiz. Albek Bigboyev. Davangraga O'zbekistonning hozirgi kuniga kelishi, yani buni o'qidik. Xo'p, rahmat, debdilar. Bu o'yinlar hali ko'p bo'ladi, katta-katta o'yin. Putin o'lsa, o'g'nalsa kerak. 5ta Osiyo Abdurahmonov Murodil deyaptilar. Endi albatta Putin o'lgandan keyin men o'ylayman, Rossiyada ham baribir hali sog'lom kuchlar bor. Agar sog'lom kuchlar bo'lmaganda, masalan Navalniyni yo'qotib yuborardi allaqachon. Navalniy va uni atrofdagi odamlarni to'g'ri Putin yo'qot degan bilan saqlab o'tirishibdi. Boshida Putin o'zi chiqardi bularni, lekin bular ki Putinni qanaqa odamligini tushunib bunga qarshi bo'ldilar. Menimcha armiyasining ichida ham, xavfsizlik xizmatlarida ham, boshqa yerlarda ham Yevropa sharoitida yashashni istaganlar bor. Chunki rossiyaliklar ko'rasiz. Haligi O'zbekistonga keldi-ku, boyagi urushdan keyin. Shularning aksariyati baribir Yevropaga ketdi. Yoki Amerikaga keldi qanchalari. Mana qarang, haligi Nobel mukofotini olib o'tiribdi. Rossiyadan kelib, Amerikada ishlagan Yevdokimov degani. Amerikalik bilan birga Nobel mukofotini oldi. U yerda ham aqlli odamlar, shunaqa odamlar ko'p. Putindan keyin agar jiddiy o'zgarishlar bo'lib ketsa, ana shunda O'zbekiston to'la mustaqil bo'lishi mumkin. Asadbek, Lola Tillayeva AQSh fuqarosi bo'lgani uchun tegishmaganmi debdilar. Endi buni AQSh fuqarosi bo'lganligini ham tarafi, ammo lekin menimcha asosi bu emas. Asosiy sabab endi onasi. Lola Tillayeva onasi bilan juda ham yaxshi. Onasi bu yerda juda katta mavqega ega, ya'ni prezidentning, ya'ni prezidentning desak bo'lmasin, prezident Qulnopa degan ayol. Arsabar Mirziyoyev Qulnopa. Xo'p. Biz bosqinchilarga imorat qurgan kam sonli davlatlardan birimiz. Kuch adolatdadir. To'ppa to'g'ri. Ana Chasovniyami degan joy bor edi-ku. O'sha yerda qarang, biz jang qilib o'lgan toshkentlik qahramonlarga emas, ana bosqinchilarga qurilgan bir nimani tiklab qo'ydi Toshkent hokimligi. Shunaqamiz. Agar shu Gruziyada yo boshqa yerlarda bo'lsa, qachonlardir changga aylanib ketadi. Xo'p.
siz xohlagan prezident saylansa O'zbekistonda yashaysizmi debdilar. Albatta men xohlagan prezident bo'lsa men yashayman. Yashayman. Agar men chiqib deylik O'zbekiston televiziyasidan bemalol erkin gapimni gapira olsam, nega yashamayman? Yashayman agar shunaqangi odam bo'lsa. Uni faoliyatlarini tanqid qilib, kamchiliklarini ko'rsatib tursak, unga katta yordam bergan bo'laman. Xo'p, Mahmudjon Yusupov, Shema Berlin hodisasi qanday ta'sir qilishi mumkin? Tojikistonda faollar oila a'zolari qamalyapti, bizda shunday bo'lmaydimi? Endi Tojikistonda bevosita tuxum borib urdida shuning uchun haligi borib turib endi shunaqangi muttamlikni qilyapti Imomali Rahmon. Ammo O'zbekistonda ham vaziyat yaxshi emas, baribir mana bugun nima e'lon qilgan Ozodlik uyi. Ozodlik uyi har yili turli tuman hisobotlar e'lon qiladi. Bugun e'lon qilgani dunyoda internetning ahvoli haqida, ya'ni internetdan foydalanish, u yerda yozish, qatnashish, internetningga ulanish shular haqida. Dunyo mamlakatlarini hammasini 100 ballik balda o'lchaydi ular. O'tgan yili shu 100 balda ichida 27 da edi O'zbekiston. Yana 2 ball tushdi 25 ga. Shunday tushib ketaversa 0 ga tushib boradi-da, ya'ni o'sha internetda mana shu tazyiq qilishlar, shularni yozgan, izoh uchun chaqirib so'roq qilinayotgani odamlarni, chet elda mana namoyishlarga chiqqanlarni yaqinlariga tazyiq qilib bo'lganlari yoki boshqa shunlarni hammasini katta hisobot qilib chiqargan. Ya'ni O'zbekistonda ham bu narsalar yo'q emas. Qanchadan qancha faollarni, blogerlarni qo'rqitish, shunaqangi bir vaziyat bor. Vaholanki, ular hammasi prezident Mirziyoyevni o'zini chaqirig'i bilan maydonga tushgan odamlar. Bu bilasizmi nimaga o'xshaydi? Masalan, qarang, dushman kelyapti. Siz shu maydonda bir o'zingiz. Keling, mening qahramonlarim, keling, bu dushmanni yo'qotamiz deganingizda boyagi million odamdan bir 100 tasi sizning yoningizga kelib turadi. Mana shunday paytda shart orqaga o'tasiz-da, men sizni orqangizdaman dedi-ki. Shart orqaga o'tkazadi-da, bularda hammasini kallasini uzdiradi. Mana shu holat yuz berdi O'zbekistonda. Mana endi tushunyapsizki, men sizni orqangizdaman degan edi. Gulnora Karimova nechta eri bor debdilar, men sanaganim yo'q uni. Sanaganlardan so'raysiz. O'zbek so'mi haqida fikr. O'zbek so'mi endi qadrsizlanib ketyapti. Albatta bu yerda so'mda ayb emas, u boshqaruvni aybi, shu ekonomika yaxshi yurmayotgani, moliya yaxshi boshqarilmayotgani, byudjet dabdara bo'layotgani, pullar qayerga ketayotgani hech kim nazorat qilmayotgani, qolaversa hamma pul aylanib-aylanib amirlikni cho'ntagiga kelayotgani o'zbek so'mini dabdala qildi. Lobar Karim va Abduqodir Mo'minovga siyosiy baho berisha olmaydilar. Albatta Abduqodir Mo'minovga faqat bo'xton qilishlari mumkin. Mana bitta qishloqdan kelgan bechoraga shunday 70 ming berasan falon falon debdi. Abduqodir Mo'minov shu audioni sudda talab qildi, olib kelinglar dedi. Nega olib kelmadi? Nega olib kelmadi? Uni endi bir katta suhbatdan u yoqdan muncha kesib, bu yoqdan muncha kesib, bu yoqdan muncha kesib, paramday qilib, yamab, chilmab deganday qilishgan. U hech qanaqa hujjat emas, endi uni yomonotlik qilishga o'tishdi shunaqa qilib. Unga Abduqodir Mo'minov xalq bahosini berdi unga. U haqiqiy xalqning do'sti. Xo'p, yana bitta savol olaylik. Islom Karimov davrida Saida M va Gulnora K qanday munosabatda bo'lishgan xabaringiz bormi? Gapirib bering shular munosabati haqida Asadbek.
Yani men bilganim kadar bular juda uzoqda turgan bir-biridan. Ya'ni nima Mirziyoyev oilasini uzoqda saqlagan. Bir qismi Koreyada saqlangan, bular Koreyada yashagan, umr yo'ldoshi, bolalari, bitta qizi, ular haliga Shahnozasi, bular Koreyada yashagan. Bu nima ham Saida ham bir muddat Moskvada bo'lib, keyin bu ham bular asosan Koreyada yashagan. Bular O'zbekistonda bo'lmagan. Hiç O'zbekistonda bo'lmagan. Shuning uchun aytamiz-da, bular qani O'zbekistonda oldin bir quyi joylarda ishlab chiqib ko'tarilsa edi. Bular osmondan kelib tushdilar, tap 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 etib. Endi Gulnora bilan munosabatlari yaxshi bo'lmagan u paytda. Ya'ni uzoq turganlar. Ya'ni uni ishiga qo'rqqanlar-da endi unda. Taqdir qismat hammasi Allohdan debdilar O'zbekiston. Lekin Allohdan hammasi. Ammo lekin siz harakat qilmasangiz Alloh hech narsa bermaydi sizga. Qachon siz harakat qilsangiz Alloh sizni. Alloh sizni bir boshna yoningizda, yo o'ng tomon yo chap tomonda, yo tepada, yo quyida osmonda deydi. Osmonda degan narsa yo'q. Osmonda ham bo'lishi mumkin hamma joyda. Siz shunday kuzatir, hamma joydan kuzatadi. Shunaqa kuch bor. Har qanday odam buni his qila olishiga imkon beriladi. Shu yoningizda, atrofingizda shunaqa qudratli kuch bor. Ammo lekin siz harakat qilsangiz, u kuchingizga kuch qo'shadi. Yo, hammasi Allohdan deb yotib oling qani. 3 kun yoting, ochdan o'lasiz. Turib harakatingizni qilmasangiz. Ya rizqim Allohdan keladi deganda yoting qani. 3 kun uyingizdan chiqmay yoting qani. Xo'p, 3 kunda o'lmasangiz 7 kunda o'lasiz. Shuning uchun harakat qilish kerak. Inson o'zi harakat qilsa, shu biriga 2 qo'shiladi. Xo'p, 3 minut qolibdi. Mayli yana bitta olaylik. Kuch adolatdadir. Toshkent seismik faol zonada ekanligini hisobga olgan holda katta-katta korxonalarni faqat Toshkentda joylashgani xavfli emasmi? Juda xavfli. Ayniqsa endi hozir yangi Toshkentni ham Toshkentda yonida qurishyapti-ku. Bu ham nimaga Toshkentda yonida joy yo'qmi? Mana Sirdaryo bilan Jizzaxni o'rtasida qurish kerak edi. Yoki Samarqand bilan Jizzaxni o'rtasida qurish kerak edi. Katta-katta joylar bor. Mutlaq yangi zonalar bor. Toshkent juda xavfli. Xudo ko'rsatmasin. Xudo ko'rsatmasin. Nihoyatda xavfli. 66 yildan keyin necha marta yana zilzilalar bo'ldi. Hozir bu baland-baland binolarni boshqalar qurib tashlayapti. Kanalizatsiya sistemasi dabdala, tabiat dabdala, daraxtlar kesish mana kesilmasin deydi, ertasiga kesiladi. O'zbekistonda juda qiziqda mana shu. Men hayron qoladigan narsa. Misol uchun prezident temir yo'llari masalasini muhokama qiladi, to'g'rimi? U haftada bir masalani muhokama qiladi-ku. Ertasiga qarasangiz, temir yo'llarining chiptasi qimmat bo'lib ketadi. Hayron qolasiz, masalan, hali poyezdlarni ko'paytirish kerak, o'qilish kerak, bu qilish kerak, xalqda qatnovni yaxshilash kerak, chiptalarni arzon qilish kerak, deydi prezidentda. Ertasiga qarasangiz, tez yurar poyezdni chiptasi 50% yoki 100%ga qimmat bo'ladi. Yoki boshqa qishloq xo'jaligi tadbirkorlarga unday klasterlarga unday qilish kerak, bunday qilish kerak, tekshiruvlar to'xtatinglar, hech kim tekshirmasin deydi. Ertasiga qarasangiz, tadbirkorlarni prokuror bosadi, melisa bosadi, hamma o'sha tomonni bosadi. Juda qiziq mana shu. Shuni hech o'ylab ko'rdingizmi? Masalan, qaysi soha muhokama bo'lsa, bir haftadan ichida o'sha soha dabdalasi chiqadi. Mana topishmoq sizga qani. Toping, topsangiz menga ham aytasiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Men Jahongir Muhammad. E'tiboringiz uchun rahmat. Har kun boringiz bo'lsin. Xudo yoringiz bo'lsin. Xayr.